Bugun, Xudo xohlasa, 23 may kuni mana Moskva, Московский область dan, Xudo xohlasa, граница ga yo'lga chiqamiz. Mashinalar комфортный. Hamma yo'q zo'r. Shu mashinada borib kelasizlar, Xudo xohlasa. Mana. Inshaalloh, Xudo xohlasa, nasib qilsa. Mana mashina Mercedes. Chiroyli olib borib olib kelamiz. Yo'llar to'xtatmaydi. Без dokumentlarga yordam beramiz kirib chiqishiga. Xudo xohlasa, nasib qilsa, inshaalloh. Mashina чистенький, плотненький. Dedi ruschasi. Yana ekan. Водитель o'zim aloqa chiqaverasizlar. Telefon nomerlar qo'yib beramiz. Inshaalloh, Xudo xohlasa, nasib qilsa. Akalar, chiroyli olib borib olib kelamiz mana mashina. Yo'lg'on yo'q, shu mashinada borasizlar. Faqat shu mashinada borib, shu mashinada kelib chiqasizlar inshaalloh. Xudo xohlasa, aka. 24 ga 7 ishlaymiz. Aloqadamiz, aka ukalar.